Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. Ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi dedi-yu. Men Toshmat Razohiyda birdan oyog'imda kuchli og'riq paydo bo'ldi. Ha, og'rib qolardi. Og'rib qolardi-da. Og'rib jazillatib og'riganidan uzatib olardim, iloji yo'q. Demak, sizda artroz diagnoz qo'yishgan ekanda. Endi nima qilaman dedim-da, qanaqa qilsam davo toparkanman deb sekin YouTube'ga kirdim. Sizlarni uchratib qoldim. Haqiqatda meni kasalim ekan. Bir sutka yetkazib kelishdi ona. Shuni uyquga tashlayman, ertalab tursam oyog'im yengil. Shunaqa xursand bo'ldimki, voy, bir oyga yetib yetmasdan yaxshi bo'lib yurib ketdim. Og'riyotganlar shu nutva mahsulotidan olib ichingni. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Alijon G'aybullayev va bizlar jamoamiz bilan hozircha vodiydamiz. Hozir yana bir bemorimiz, onaxonimiz o'zidagi mana hattoki rentgen qog'ozlari o'zlaridan ko'tarib kelibdilar. Bo'g'in og'riqlari bilan onaxon qiynalgan ekan. Nima deydi? Ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan yaxshi dedi-yu. Mana onaxonimiz o'zini ko'rib turibmiz. Juda ham zo'r, a'lo. Kelinglar, boricha onaxonni o'zidan eshitamiz. Ona, assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshimisiz? Ona, yurtdoshlarga qiziq. O'ylaymanki, siz ham bizlarni mana ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib borasiz. Shunga o'xshab, hozir sizda ham yana bir bemor kuzatib turibdi hozir. Onamda nima o'zgaribdi ekan, qanaqa o'zgarish bo'lgan ekan? Shular haqida o'zingizdan qisqacha shu boshidan gapirib bersangiz. Men Toshmat Razohiyda 2022-yil noyabr oyida birdan oyog'imda kuchli og'riq paydo bo'ldi. Bu og'riq kundan kunga kuchayib bordi. Shu noyabr oyida boshlangan bo'lsa, dekabr oyining 10-lariga keyin doktorga bordim. Doktorga borsam, doktor... Qaysi doktorga bordingiz? O'zimiz travmatolog. Travmatologga bordingiz. Travmatologga borsam, rentgenga tushing oya. Deb shuni deyishdi. Ha, xo'p dedim, rentgenga tushdim. Oyog'ingizda tuz bor ekan dedi. Ha, xo'p ertadan davolanmoqchi edim lecheniyaga. Ha, shunga yozib bering, koldori dedim. Ha, xo'p dedilar, yozib berdilar keyin. Больницаga yotdim. Больницada yotib dorilarni oldim, hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Endi avvalo Allohdan shifokorlarimiz ham qo'ldan kelguncha birinchi yordamni bergan sizga. To'g'ri. Keyin yana endi nima qilaman dedim-da, yana kutib turaychi deb, mana shu YouTube'ga kirib shu tizza og'rig'iga qanaqa qilsam davo toparkanman deb sekin YouTube'ga kirdim. YouTube'ga kirsam, sizlarni uchratib qoldim. To'xtab turchi dedim-da, keyin yaxshilab tuzatdingiz. Kuzatdim. Intervyuni kuzatdim. 15 ta intervyuni kuzatdim. Oho. Keyin bunda qarasam, haqiqatda meni kasalim ekan. Hamma gapirganlar meni kasalim. Ina aytdim, voy, bor ekan va o'shangacha o'tirsam, oyog'imni uzatib o'tirsam, qotib qolardi-da. Tursam yurishga qiynalardim. Demak, sizda artroz diagnoz qo'yishgan ekanda, ham tuz, ham yemirilish bo'lgan sizda. O'shana hisobiga sizda bo'g'inlarda qotish bo'lgan. Bo'g'in tizza ona yondan qotadimi yo tepalari qotib qoladimi? Oyog'ida tizza yonboshimi? Mana shuni tepasi qotib qolardi. Og'rishga meni yonboshi jiz qilib, xuddi qalampir sepsangiz qanaqa bo'ladi? Shunaqa bo'lardi. Patella femoral deydi-da buni. O'sha tizza bo'g'iniz yonlari bormi tizzangiz? Mana qaysi qismi mana yonboshimi? Mana shu yonboshida. Mana shu yonboshini patella femoral deydi-da buni. O'sha ikkita qalin payni yondan o'sha shamollar yalinash hisobiga qotib qolib, oyoq tizza bukilmay qoladi. Bukilmaydi. Qo'llar-chi, ona, qo'llar yaxshimidi? Qo'llarim yaxshi edi, faqat mana shu oyog'imda namoz o'qiganda ham qiynaldim-da, oyog'im uzatib o'qishdim. Namoz o'qiganda tizzangizni qaysi qismi ko'proq qisib qolish o'sha joyini ko'rsating-chi, ona. Mana shu tizzamni shundoq 5 minut qo'yib tura olmasdim-da. Ha, og'rib qolardi. Og'rib qolardi-da. Og'rib jazillatib og'riganidan uzatib olardim, iloji yo'q. Yana kechqurunlari yotdim bo'ldi. Yo aqa qara olmayman, yo baqa qara olmayman. Shunda oyog'im uzatib yotsam, yana og'riydi. Bu o'ynakda 1-2 bo'lib ketardi. Aqa qarayman desam og'riydi. Oxiri chidamasdan endi nima qilaman? Voy, shunaqa kunam bor ekan, endi shu oyog'im meni bir kasalga chalindim shekilli deb o'zim asudil o'tirdim ertasidan shu YouTube'ga mana sizlarga. Meni yaxshilab ko'raychi deb ko'rdim. Keyin? Ina aytdim, bolalarga aytdim, men mana shu nutva nimasi chiqibdi, shuni olaman bolalar dedim. Ha, oling, aba, oling. Og'riq qolsa bo'ldi, sizga qiynalmasangiz bo'ldi deydi. Siz yaxshi bo'lsangiz bo'ldi deydi bolalaringiz. Xuddi shunaqa deyishuvdi, ina daqqa telefon qildim. Telefon qilsam,
qizlar olishdi. 2 sutkada uzog'imdan yetkazib boramiz deyishdi. Ha, bo'pti qizim dedimda. Siz bilan telefonlashib turamiz xola deyishdi. Ha, xo'p bo'pti dedim. Mina 1 sutkada yetkazib kelishdi omma. Tezlik bilan yetkazib berishdi. Tezlik bilan yetkazib kelishdi. O'zlari telefon qilishdi, o'g'lim ko'chaga chiqdi. Shundoq oldi. Aha. Ne olib aytishdi, 5 kungacha bittadan ichasiz xola. Nimadan oldin? Ovqatdan 30 daqiqa oldin. Ha, 30 daqiqa oldin deyishdi. Ha, xo'p dedim. Yondosh kasalliklaringiz yo'qmidi? Ha? Yondosh kasalliklaringiz. Kasalim endi saharda, endi hammanikam oshib turarkan, meniki jichcha oshiq edi xolos. Ha, o'shaning uchun Omma boshiga so'rashdi. 5 hurmat bittadan deganda 5 kun. Ha. Keyin Sizda boshqa kasallar yo'qmi? Infarkt, insult o'tkazmaganmisiz deyishdi. Yo'q, unaqalar yo'q, unaqalar qizim dedim. Desam, yo'qsa 5 kun bittadan iching deyishdi. Keyin o'zim telefon qilib aytaman. telefon turdimi? Keyin telefon qilishdi. Xola nima bo'lyapti? Ular ha, hozircha tinchlik dedim. 3 kunda bilintirdi. Sezildimi? 3-kuni qizim banisa deydi, banisaga ketib ovqatlarni qilib shundoq tayyor bo'lgan joyimda nevaram bilan shundoq ostona oxlab chiqsam, oyog'im qirs etdi-da, voy ashiyda to'xtab qoldim ishonasizmi. Uyga kirishni bilaman, eshikka chiqishni bilaman, nevaram qo'rqib ketdi. Yura olmay qoldim-da. Bir balo qilib shu, men hech qancha emas, ashiyaga o'tirdim-da. O'g'limga telefon qildim. Voy kelmasang bo'lmaydi, meni ovqat tayyor banisaga olib bor, men yura olmay qoldim dedim. Shu og'riq bo'lganicha ishonasizmi, 1 kun og'ridi. Yura olmadim. O'g'lim qo'ltig'imdan hatto eshikka bundoq ushlab olib chiqdi-da. Shu yig'ladim. Men aytdim, voy xudo, nima bo'lib qoldi? Endi kushotalik bo'lib ketdim, deb qo'rqib ketdim o'zim. Men telefon qildik. O'zimiz telefon qildik. Men qizlar aytishdiki, "Yo, xola ta'sir qilgan bo'lsa, bir og'riq, men haligida eshitdim-da, og'riq kuchayadi." Ha, shunaqa bo'lyapti shekilli dedim. Simptomatik bo'ladi-da. Birinchi bir sira og'riqni bosib oladi-da, keyin og'ritib, keyin davolaydi. Yo davolashga yordam beradi. Haqiqatda. Shunaqa bo'ldi-da, ertasiga soat 2-3lardan keyin qoldi. Ammo kechqurun uyqum yaxshi bo'ldi. Zo'r uxlayapman deb. Voy, maza bo'ldi uyqum, ishonasizmi? Ko'pchilik bu mahsulotlar uyqu mahsulotimi deydi, vatn. Yo'q deyman. Odam og'riq olgandan keyin odam tinch uxlaydi-da deyman. Haqiqatda, ishonasizmi, uxlamasdim-da. Dorini ichgandan keyin 1 soat o'tgandan keyin shunaqa uyqu keladiki, quttanimni zo'rg'a o'qib olaman, ishonasizmi? Shuni uyquga tashlayman, ertalab tursam, oyog'im yengil. Voy, maza qilib uxlayman, dedim, bolalarga shoshilib tur ertalab. Albatta, dedi, ha. Voy, maza bo'ldi, oyog'im yengil bo'lib qoldi. O'zingizmisiz deydimi? Voy, o'zim shunaqa xursand bo'ldimki, voy, shotalik bo'lib qoldim-da. Endi oyog'imni mana shu og'rig'i meni olib ketar ekan. Endi shu kasal meni bo'ldi ekan shekilli deb Ashunga bordim-da, ishonasizmi, og'riqdan. Bir oyga yetib yetmasdan yaxshi bo'lib yurib ketdim. Ya'ni o'zim qo'rqdim. O'sha kundan keyin ishonasizmi, bannisaga borganim qizim bannisa dedi, qo'rqdim. Mashinada olib borib, yo'lda birdan og'rib qolsa, men nima qilaman? Ko'chada qolib ketaman dedim, qo'rqqanimdan-da. Qo'rquv bo'lganda baribir ham. Qo'rquv bo'ldi-da. Bundan kunga og'riq yaxshilashib bordi, rosa yaxshi, Xudoga shukr. Hozir yaxshisiz demak. Yaxshi. Inshaalloh. Hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar, ko'rib turganinglar, onaxonimiz mana o'zidagi taassurotlarni gapirib berdi. Qanchalik o'zida o'zgarish, qanchalik o'zidagi mana quvonchlarni gapirib berdi. Bular hammasi nima deydi? Yurakdan chiqayotgan gaplar. Ona yurtdoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Agar shunaqa bug'un og'rig'i bilan qiynalayotgan yurtdoshlarimizga, siz o'zingizni bir qator fikringiz. Og'riyotganlar shu nutva mahsulotidan olib ichingni. Rosa yaxshi ekan, Xudoga ming marta shukr. Avvalo Xudoyu sababchisilar bo'lib qoldinglar. Voy, ichimga sig'maydi mana shu og'riq ketgandan beri, ishonasizmi? Yo'qsa bir chiroyli yurib turgan odam bir oldin haligida mana shu quymichim og'rigan, keyin o'ng oyog'im, keyin bu oyoqqa o'tdi. Men aytdim, oxiri shunga kelish kerak dedim-da men. Endi yetib keldim degansizda. Shunaqa mashkili. Hurmatli kuzatuvchilar. Nima deydi? Gaplashsak, kechgacha gaplashamiz. Inshaalloh, agar bizning suhbatimiz sizlarga qiziq bo'lgan bo'lsa, shu ekranda ko'rib turgan raqamlarga hoziroq buyurtma berib, chegirmaga ega bo'lib, o'zingizlarning sog'lig'ingizga o'zingizlar befarq bo'lmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.